Mana. Assalomu alaykum, o'rtog'im, siz uymisiz? Do'stim, assalomu alaykum. Uydamisiz? $200 yoningizda bormidi? $200? Bo'ldi, bo'ldi, bor. Hozir borib olaman o'rta. Olib chiqib qo'ying yo'li bo'yiga. Olib kel, kelavering, olib chiqyapman. Bo'pti, hop. Hop bo'ladi. Voy, tinchlikmikan ish qilaman. Do'stimga nima bo'ldi ekan? Assalomu alaykum do'stim. Assalomu alaykum. Rahmat, siz chomangina. Voy, bu uncha-ku bozorliklar. Bola chaqalarga bu. Do'stim, shoshilib man qaytyapman. Xudo xohlasa telefonlashamiz. Do'stim, mayli, qolganlarni ham ishim bor ekan. Do'stim, menda pul hammasi normal. Siz oilangiz sharoitingiz yaxshimi, yo'qmi, shuni bilmoqchi edim. Hammasi joyida. Sog' bo'ling do'stim. Do'stim, boringizga shukr. Iloyim joningiz sog' bo'lsin. Do'stlarim, sizlarda ham shunaqangi ahil do'stlaringiz bormi? Shularga jo'natib qo'yasizlar.